Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, aziz yurtdoshlar. Mana bizga bir qancha turdagi makkajo'xorilarimiz kirib keldi. Ukrainani Stepova firmasini 70-80 kunlik makkajo'xorilari. Bu don yo'nalishidagi makkajo'xori hisoblanadi. Bu Green Life firmasini Simon navli makkajo'xorisi, bu silos yo'nalishida 95-100 kunda tayyor bo'ladigan makkajo'xori hisoblanadi va undan keyingisi esa Green Life firmasini Champ navli makkajo'xori hisoblanadi. Bu ham silos yo'nalishidagi makkajo'xori, bo'ylari 3,5-4 metr bo'ladi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Respublika bo'yicha доставка xizmatimiz bor. Manzil: Toshkent shahri, Bektemir tumani, Qo'yliq dehqon bozori. Telefon nomerlarimiz: 93 511 1234.